Mana biza qayerga keldik? Jigulskiyga. Jigulskiyga keldik. Kichkinalar qilsa bo'lar ekan ko'p. Anu kampir qani? Qaysi kampir? Qirqizib yemazgani. Yo'q, unaqa deyishmadiyu, qizim. Ammasini olib keldi Jigulskiyga. Man Жуковский deb xato aytyapman hozir. Ha. Jigulskiy bu. Oldin Jigulskiy deb aytvali. Bo'ldi, hop, qizim, hop, Jigulskiy. Bizni dodamnikiga bugun ketaman. Voy, dodangga ketasan bugun? Ha. Ertaga, ha. Ertaga ketaman. Keyinchi? O'shanda o'zimdan ketaman. O'zimdan chopillab, o'zimdan ketaman. Voy, o'zingdan ketib qolasanmi? Hamma, manimcha, dodasinikiga, buvisinikiga borsa, o'zidan ketib qolsa kerak, a eplab bo'lmaydi saniki. Taksida kelyotgandik biza, taksi chuqurga tushdi. Nega bu yerdan yurdingiz, o'ndan yuravermaysizmi desam, mana bu ona xotin nima deding? Bilmaydi. O'zingizni qiynadingiz. Dedim shunaqa, o'zingizni qiynadingizmi? Anta yurmaysizmi? Dedim. E,